assalomu alaykum hurmatli kanalimizning muxlislari qurbon hayiti bilan barchalaringni tabriklayman va shu qurbon hayitini munosabati bilan qurbon hayitini kelib chiqishligi umuman qurbonlikning kelib chiqishligi buni diniy ilmiy falsafiy ishonchlari haqidagi ozgina o'zimizni bilgan fikrlar bilan sizlarni ham bilimlaringni yo'g'rilishini tarafdoriman shuning uchun ikki minut uch minut sizlarga bu haqda ba'zi fikrlarni aytib o'tmoqchiman barchalaring bilganlaringdek qurbonlik qilish bu insonning yaratilishidan ya'ni qobil bilan xobil voqealarida boshlangan bo'lib undan keyin jamiki o'tgan o'sha inson avlodlari o'sha sumerlar deymizmi Uh, yoki uh, nuh alayhissalomni to'fonidan keyingi qushni uh, qurboni haqidami yoki ibrohim alayhissalomdagi o'sha ishoqni to'xtatib qolinishligi uh, bolalarni qurbon qilishligini to'xtashligi yusuf alayhissalomni toki misrni boshqaruviga o'tishligigacha nilga bo'laydigan bokira qizlarni qurbonligini to'xtalishi ibrohim alayhissalomga ismoil alayhissalomni qurbon qilishligini bularni mohiyatini ostida yotgani va bugungi kundagi shakllanganligini hammasida bir mazmun bir mohiyat borki buni aristotel qanchalik islomiy jihatdan quvilgan islomiy jihatdan tan olinmaydigan filosof faylasuf olim bo'lishiga qaramasdan uning ustozi bo'lgan platonni bu o'rinda qurbonlik haqidagi gapini eslamasdan iloji yo'q chunki e, islomiy tushunchadagi e, qurbonlik ham aynan shu tushunchalarni bir o'zagi e, e, mazmuni deb qarash mumkin platon aytganki agar e, qurbonlik qilishimiz kerak nima uchun qilishimiz kerak chunki qurbonlik biz bilan ollohni o'rtasidagi ruhiy bog'liqlikni ruhiy bog'lanishni ta'minlaydi deyilgan va bugungi kunda kelib o'zini mukammal shaklini islomda olgan qurbonlik bir necha ko'rinish shaklida bor bu bugungi bizni qurbon bayramidagi qurbonligimiz esa uchinchi turdagi diniy qurbonligimiz hisoblanadi sumerlardan agarda aytadigan bo'lsak qurbonlik qilishlikda ollohdan turli keladigan balo qazolardan e, saqlanish turli kasalliklardan saqlanish maqsadida qilingan deb degan tushunchasini ham ulardan olishimiz mumkin o'z e, qurbon e, qilishlikka qodir bo'lgan insonlarni qurbon qilishligi o'sha o'zini hayotini davom ettirish uchun yoki yonidagi miskinlarni qornini to'yg'izdirish uchun kerakli bo'lganidek undan tashqari e, buni yana bilasizlar ma'lum bir gunohni ishlagani uchun shu gunohini kaforati sifatida kaforat qurbonlari ham bor lekin bugungi kundagi qiladigan qurbonlarimiz bu o'sha aytgandek xudo bilan insoniyatni o'rtasidagi qon oqizishlik ham ruhiy tozalanish ham ruhiy olloh bilan bog'lanishlik va xudoga minnatdorchilik sifatidagi qurbonliklarimiz bo'ladi barchalaringni qurbon bayrami bilan tabriklayman va alloh qilayotgan qurbonliklarimizni o'zini huzurida qabul qilsin